Sendan iyi. Birdaniga hammasini bir boshidan gapirsam, ko'plarni dardiga shifo topbergandir musiqam. Nimadir yetishmaydi manga nega azaldan? Axir hech kimdan kam qilishmagan-ku ota ona sizga rahmat ota, sizga rahmat ona. Sizlar bo'ldinglar yonimda har nafas, har ishda. Farishtamsiz onam, poyingizga tiz cho'kay. Mehribonim, otajonim, duoyingizni olay. Ko'p insonlarni ko'rdim, ular ham sari ishda, farzandlari uchun tunu kun ular ishda. Bolam yaxshi kiysin deb mehnat qilar otajon, yaxshi joyda o'qisin deb farroshlik ham qilar onajon. Nega ularni biz qadriga yetmaymiz? Nega ko'chalarda bizga chechanday deymiz? So'roq, shu savolga hech ham javob yo'q. Maishat qilishdan ko'ra ota ona duosini ol. Mehr to'la, qalbi pok, hayotimni yakkasi. Boyligimsiz dunyoyim, yuragimda makkasi. Sira g'amga botmasin mehrga boy ko'nglingiz. Hali hajlarga boramiz, va'da berar o'g'lingiz. Mazhabni ko'zlab birovni sotmayman, tuhmatlar yog'dirib qanotlarim yoymayman. Do'st bilganlarni do'st deb qo'msiyman. Qiyomatli do'stlarim, Allohga qaytinglar. Alloh kechirimli, qilinglar tavba. Gunohlarimiz ko'p, kechirgin yo Rab. Vaqtida to'xtatding bizlarni Alloh. Alloh buyukdir, Alloh yagona. Kimlar uchundir bu hayot bir kun, kimlar uchundir bu hayot buyukdir. Allohni eslagan har bir kunida Sendan iyi. Millatim O'zbekistonim. Kimlar uchundir bu hayot bir kun, kimlar uchundir bu hayot buyukdir. Allohni eslagan har bir kunida o'zbekdir millatim, O'zbekistonim. Yurtim bo'lsin tinch, ona vatanim. Otayu ona, opa singillar, akayu uka, do'stu yorlar, hamisha sizlarni Alloh asrasin. Alloh asragin har bir bandani, Alloh asragin turli ofatdan, Alloh asragin vafoyu kasaldan. Alloh buyukdir, Alloh yagona. Omadsizmassan bilgin ey do'stim, omadlilar ichra sen ham bor do'stim. Musulmon bo'lgan har bir bandani omadlilar qatoridan qilgan Robbim. Mehr to'la, qalbi pok, hayotimni yakkasi. Boyligimsiz dunyoyim, yuragimda makkasi. Sira g'amga botmasin mehrga boy ko'nglingiz. Hali hajlarga boramiz, va'da berar o'g'lingiz.